Bulung'ur tumani markazida joylashgan dehqon bozori va uning atrofidagi ayrim holatlar nafaqat sotuvchi va xaridorlar uchun, balki bozor yonidagi yo'lda harakatlanayotgan haydovchilar va piyodalarga ham noqulayliklar tug'diryapti. Sotuvchilarning ba'zilari ko'chada, ya'ni piyodalar yo'lagida savdo qilyapti. Ularning ayrimlari hatto avtomobil yo'lining ham bir qismini egallab olgan. Bu yerda qancha vaqtdan beri savdo qilasiz? 15 yildan beri. Aynan shu joydami? Yo'q, ichkarida savdo qilamiz. Hozir endi joy ozroq tanqis bo'lganchi shu yerda qilamiz. Ko'chada savdo qilayotganingizga qancha bo'ldi? 18. Hafta bo'ldi. To'g'ri. Hafta bo'ldi. Bu yerda ko'chada savdo qilmanglar deb hech kim aytmaydi. Aytibdi. Endi ichkari kiramiz endi. Bulung'ur shoh ko'chasida juda katta ko'cha savdosi bor edi. O'shani barham berish uchun o'sha yerga vaqtinchalik joylashtirganmiz. Mana shu yaqinda rekonstruksiya boshlanadi, tugagandan keyin o'sha yerga joylashtiramiz. 1989-yil bu bozor qurilgan edi. Bu dehqon bozori Binchinar massiviga ko'chish kerak edi. O'shaning uchun biz remont qilinmagan edi. Hozir endi u bozor ham turibdi, bu bozor ham faoliyat ko'rsatadi degandan keyin hozir o'shani rekonstruksiya qilishni boshlamoqchi bo'lyapmiz. Rastalarimiz hozirgi zamon talabiga javob bermaydi. Sababi birinchidan ham baland, ham keng qilingan, qarang, bu yoqda ham, bu yoqda ham qilingan. Bu savdo o'rni birinchidan kamayib boryapti. Ikkinchidan o'sha savdo xodimi bilan xaridor o'rtasida muloqotga xalaqit beradi. Hozir shunga chek qo'yish uchun boya proyektni biz ko'rsatgan proyektni amalga oshiramiz. Ham to'rt burchak bo'ladi odamlar bemalol harakatlanish uchun. Bozorda ayrim mahsulotlar sanitariya talablariga javob bermaydigan sharoitda sotilyapti. Pasiyan salatlarni og'zi ochiq, chang to'zon bo'ladimi, farqi yo'q. Qusturvachi yoqmaydi. Har doim o'tishda o'zim olmayman, chunki men olmasam xalq oladi, boshqalar oladi-da. Bolalar nechta sevgisi keladi. Marli bilan yotinglar desa, nega yotsak hech kim ko'rmaydi-da, olmaydi. Sanitariya talablariga javob berish bo'yicha asosan bizda ses xodimlar kelib turadi, 3 kishi bekitilgan. Undan tashqari mana shu oziq-ovqat mahsulotlarini tekshirish bo'yicha laboratoriya bor. Laboratoriya xodimlari 4 kishi. O'sha har kuni analiza tekshirib ko'radi, go'shtlarni, mana kartoshka mahsulotlarini tekshirib ko'radi o'zlari, sut mahsulotlarini. Ularning ish vaqti qachondan-qachon bo'lsa bo'ladi? Ularning ish vaqti 7:00 soat 7 dan 2 gacha. Bularniki laboratoriyaniki. Ses xodimlariniki 7:00 kechgacha o'zining bekitilgan xodimlari bor, shu yerda yuradi. Shu bozorda bo'ladi. Shu bozorda yuradi. Hozir nima ular yo'q? Endi boya yurgan bilmadim, qanaqadir bir ish chiqib qolganmi yo bir bilmadim qayerda ekanligini. Bunga bozorda mas'ul bo'lgan laboratoriya va sanitariya epidemiologiya xizmati xodimlaridan hech birini topolmadik. Loyiha tartiblarini tashkillashtirib, tumanimiz hokimining boshchiligida, bozorimizning rahbari Farhod Nabiyev boshchiligida ishlarni tashkillashtirganmiz. Mana ko'rdingiz, bir qism ishlarni amalga oshirdik. Hozir ancha yaxshi avvalgilaridan. Avval yog'och pirlovka edi, ustimizdan misol yomg'irda qorda qiynalardik. Tomchi tomib turardi mana shu yerlardan. Xaridor kelib olishga qiynalardi tovarlarimizni. Kelgusida juda ham yaxshi sharoitlar bo'ladi deyapti. Yangi bozor, yangi sharoitlar qilib beramiz deyapti. Loyiha taklif berganmiz. O'sha savdo o'rni 2 barobar ko'payadi. Ya'ni 437 ta o'rin talqam 900 taga yetadi. Yangi bozor qachon qurilib, qachon ishga tushiriladi? Ungacha ko'chada tartibsizlik shu holicha turaveradimi? Bozordagi laboratoriya va sanitariya epidemiologiya xizmati xodimlari o'z ishlariga qachon mas'uliyat bilan yondashadi?